Akalar, mana Damazimiz tayyor bo'ldi. Mana ponni qildik shumkalarigacha. Poli chexol stoka ashipkalarigacha qildik. Masalan, ideal holatda akalar. Chotga qilib tayyorlab berdik. Chexollarimiz ko'rinishi ko'rishingiz. Mana polilarimiz ham birorta samarez yo'q akalar. Oldilari ham birorta samarez yo'q. Keylab, chotkilab tayyorlab berganmiz akalar. Rollarigacha o'rab, qonni shumkalargacha qilib, chotkilab, mana ashipkalarni yangicha dizaynda qilib qo'ydik. Mana yopilish qismi ham ko'p berdi. Vashi dahshat chiqdi akalar. Mana orqalariga panellar qo'yganmiz akalar. Tekis. O'sha temirlarni olib tashladik. Ishda vashi baquvvat mana tagida panellari bor. Chotkilab tayyorlab berganmiz. Kombi mashinamiz. Patsvet bo'lib mana chexollar ham mana bu yerda lipochkali mana yerda. Ini ipda tikilmagan. Yuvib-yuvib kiydirib yurilaveradi. Mana bagajlar ham. Passajirni ko'rsatib qo'yadi. Mana chexollarimiz ham HB material yaxshisidan bo'ldi akalar. Yuvib-yuvib kiydirib yurilaveradi. Mana oldilari, bo'ylarimiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Avtochiroy 150 aloqa chiqib olasizlar, chiroylab ishlarni bitirib beramiz akalar. Like bosib, damasizga jo'natib qo'yasizlar akalar.